Tog'a mana g'isht oling. Nima qilamiz bu Oling, ishni? oling, oynani qiring mana E, shuni. boring Gentrani qiring, Voy, borib. Gentrani oynasi arzon. Mana mana buni qiramiz. Voy, buni Oling, zapchasi qiring. topilmaydi. E, Gentranikini короче. qiring. E, to'xtang, to'xtang, nima qilyapsiz siz? Voy, o'zi onasinikiga kiryapti. Dal chiqaraman. Voy, shuni kirish kerakmi, dashi, qirish kerakmi shuni? Voy, yengidek qilib bersam bo'ldi-yu mana shuni. Bo'ldi, yengidek bo'lmasa qarang, bitta oyna olib Mana berasiz. shu oyna yeb Bo'ldi. yengidek bo'ladi. To'xtang, to'xtang, eplolmayapsiz. Menga bering bu yoqqa. Mana, mana bunday qiladi, qirish kerak bo'lsa, mana. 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 Bo'lar ekan-u mana. ha. Qilsa. Aniq yengi bo'ladimi? Aniq men javob beraman shunga. Bo'ldi, agar yengi- Voy, liboy, laboy 1,5 soat oyna farqi hammasi yeb. Ya 1,5 soat, 1 soat vaqt sizga yengi qilib berasiz. Hisob. Qalay, yoqdimi tog'a? E, gap yo'q lekin. O'zi bu mani oynammi bu? Ha, sizni oynangiz, bu oynangiz menimcha muzeyda ham bo'lmasa kerak. E, rahmat sizlarga lekin. Xullas, endi oynanglar chizilganmi, qirilganmi, ani skol bo'lib singanmi, oynanglarni alishtirishga shoshmanglar. Biz o'zimizni professional darajada qilib beramiz. Xullas, ishimizdagi 100% kafolat beramiz. Agar ishimizdan ko'nglinglar to'lmasa, bir sim pul olmaymiz. Bizga murojaat qiling.